Bugun biza bolalikni eslaymiz, yoshligimizda shunaqa olmalar bo'lardi. Shuni yeymiz. Давайте. Mana Abduhamid sanga. Ushlaydi-da buni cho'pidan. Faqat bizda bunaqa краска si chiqib ketmasdi. Ushlab, bismillah deb yeydi. Bismillah. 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 Qanaqa ekan? Qattim tishlar. Tishlayaptimi? Qanaqa ekan? Zo'r. Zo'r. Yegandan keyin tili ham qip-qizil bo'lib qolardi. Qani? Vau! Ah. Ah. Qip-qizil. Olmasi ham Qani mamtam shirin. qip-qizil bo'lib qoldi. Zo'r ekan. Buni tugatolmaysan, Abduhamid. Prям bolalikni mazasi. Ammo bu tugamaydi-ya. Ha.